Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Mumtoz to'yxonasida hamma joy qulay. Savat yo'lidan kelsangiz ham bo'laveradi, Sputnik yo'lidan kelsangiz ham bo'laveradi. Shu yerda ikki dona hovli joy chiqdi, hurmatli obunachilar. Hamma joy qulay. Bu yerda gaz, suvdan muammo yo'q. Transport bo'yicha muammo yo'q. Ya'ni gaz suvchilar oldindan o'tib turibdi. Свет lar ham полный tayyor bo'lib ulanib turibdi. Угловой joyimiz, yonboshida garaj ham bor, hurmatli obunachilar. Угловой joyimiz 170 kvadrat. Yanınday глухой i 150 kvadrat ekan. Bu yerda ham garaj joyini ham ko'rsatib o'taman, hurmatli obunachilar. Daraxtlar ekilib turibdi. Hech qanday muammo yo'q. Бордюр lar qo'yilgan, стежка lar, проход lar qo'yilib turibdi. Keling, berimiz garaj qismimiz, hurmatli obunachilar. Keling, hovli joyimizni orqa tomondan ko'rinishi. Berimiz bog' qismimiz. Berimiz xohlasangiz barbekyu etsangiz ham bo'laveradi. Полный plafonlarni qo'yib qo'ydilar. Фасадный шпаклёвка lar ham urib qo'ydilar полный. Fasadlarimiz ham нормальный. Стяжка lar qilinib turibdi. Bu yonimizni garaj etsangiz, bu yonimizni ustaxona etsangiz ham bo'ladi, barbekyu qilsangiz ham bo'laveradi. Hamma joy qulay, gapni qisqasi. Hovli joyimizning orqa tomonidan ko'rinishi. Qani, ketdik, bir chetdan tanishib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Hamma joy qulay ekan. Maktab, bog'cha, hech qanday muammo yo'q. Transport yurib turibdi oldindan. 28 18 o'tadi. Xo'jaliklar ko'chamizni ko'rishingiz mumkin. Bir yon tomoni bir etaj yana doshlar to'kilgan oldini. Yo'l ko'rinib turibdi, yaqinlashtirsangiz. Yo'llar bir где-то bir 100 metr girsangiz yo'l. Травоютор lar urilgan, балясина lar qilingan, мрамор lar qilingan, suv точка lar chiqqan, колодец lar полностью установка etilib turibdi. Hech qanday muammo yo'q. Hatto sharsharlarni ham suvlar to'g'ri bog'ga ketadi aytib qo'ydilar. Fasadlari вообще zo'r, травоютор lar urib qo'ydilar, archalarni ekib qo'ydilar. Мрамор dan qilibdilar ступенька larni. Hamma joy qulay ekan. Ichan qismi bilan tanishib o'tamiz, qani ketdik. Bismillah. Балясина lar ham qilib chiroyli etib, yana suv точка lari ham chiqib turibdi. Свет lar полностью tayyor, ulangan, buralar ham qistirilgan ekan. Po'kaklar ham qistirib qo'yibdi. Bismillahirrohmanirrohim. Kiraverishimiz demir eshiklar, замок lar ekan. Xonalar qo'yilgan. Berimizning dalan qismimiz. Dalanimiz ham полностью laminatlar urib, обой larni urib, yana уголок larni полностью urib, chiroyli etib qo'yibdilar. Kiraverishimizning kafellar urilgan, sochiq uchun ana места lar qistirilgan, умывальник lar ham qo'yilgan, aynalari. Свет montajlarimiz полный установка bo'lgan ekan. Lyustralarimiz qo'yib, yana зина larimiz quyma ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerda подоконник lar ham qo'yilgan. Aynalarni qo'yib, chiroyli etib qo'yibdilar ekan bu yerda, hurmatli obunachilar. Оттечение обой larni o'rtalari оттечение, chetlari обой bo'libdi, рамка bilan o'rab chiroyli etib qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz zal qismimiz, zalimizni eshiklarimiz yarim eshiklar qo'yilgan. Mana eshik koronalari qo'yilib turibdi. Bismillah. Bu yerimiz zal qismimiz, hurmatli obunachilar. Подоконник lar ham qo'yilib turibdi. O'zgacha stilda remont qilibdilar. Televizor uchun места lar ham tashalgan. Розетка lar. Olti dona розетка bor mana shunda. Ikkilidan uch dona. Yerimiz размер i 3,60 6 metr. Fondan chiqib o'rtalari ana оттечение qilibdilar. Дымоход lari bor ekan xonalarimizda. Дымоход larni ko'rib o'tdik. Потолок larimiz освещение berilgan полностью zalimizda galogenlar qo'yilgan. Bu yerimizning dalan qismimiz. Bu yerimiz санузел. Санузел imiz умывальник lar qo'yilgan, vannamiz, unitazimiz ham qo'yilgan. Кир-мочи точка ham tashalgan. Aristonimiz ham qo'yilgan 80lik royal ekan. Mana дымоход lar ham bor, электронный, ventilyatsiya etilib turibdi полностью. Bu yerimiz спальный joyimiz. Спальный miz 364. Bog'ga qaragan ekan bu. Спальный miz oynasi. Bu yerda mening galogenlar qo'yilgan, lyustralar qo'yilgan. Потолок imiz gipsokartondan ishlangan, figura berilgan. Угол lari bilan uголокlar yopishtirilgan. Bu yer ham yorma eshik qo'yilgan ekan oshxonamizga. Bu yerimiz oshxonamiz. Har xonamiz lyustrasi har xil. Потолок imiz berilgan, ne berilgan, gipsokartondan ishlab berilgan. Дымоход joylari, immerine original xili. Котёл larimiz двухконтурный, gaz to'chalar hamma o'zi kelib turibdi. Fartuqlar ham urilgan ekan. Bu yer ham kombinatsiya etib, chiroylatib, kafeldan chiroylatib kafel qilib turgan. Тёплый пол. Bu yerimiz to'g'ri кухня dan, oshxonadan bog'ga chiqamiz ekan. Yani garajimiz, hurmatli obunachilar. Arkadan bu yerda gaz счётчик larimiz ham qo'yib o'tganlar. Gazlar taqilib turibdi. Issiqqina. To'g'ri kelib yashayverasiz. Suv toshkeli полный установка etilgan. Bu yerda o'zi maktabda ikki maktab bor, uch bog'cha bor. Yonini bu tarafidan, u tarafidan bu yeri кладовка qilib qo'yibdilar. Kichkina podsatni ko'rasiz mana shuda. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas. Mening zina вообще o'ynamaydi, quyma ustidan olib ketilgan. Taxta bilan kombinatsiya ishlatibdilar, oq bilan korичневый. Yerim oyna tashlabdilar. Bir xona, ikki xona berimiz санузел. Yerimiz dalani usti, hurmatli obunachilar. Санузел ni ko'ramiz. Yerimiz потолок imiz натяжной потолок. Oynalari, умывальники, unitazi, vannasi qo'yilgan. Yerimizdan yarma eshik. Тёплый пол ni kollektorlari xohlasangiz ilib, xohlasangiz qaytarib qo'yishingiz ham mumkin. Bu yerimiz 3 5 ekan. Bu yer ham обои miz boshqacha bo'y qilingan. Bu yerda yana bir спальный miz bor. 364. Galogenlar qo'yilib, полностью lyustralar qo'yilib turibdi. Bu yerda bir g'olingiz bilan pardangizni qistirib yashayverasiz, hurmatli obunachilar. Bu yerda mening televizor joyi nestalar qilingan, xopyor qilibdi bu yerga. Bu yerimizning katta zal, yana new klassika remont bo'libdi. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas. Потолок imiz освещение berilgan, galogenlar qistirilgan полностью. O'rtalar xopyor berilib, fondan chiqaribdilar. Joyimizda gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli obunachilar. Kelib, savdolashib, ustini olaverasiz. Прямо mulk egadan, mulk egasi nomerini qo'yamiz. Kadastrda hech qanday muammo yo'q, kadastrda bor. To'g'ri, notariusda pulingizni beraverasiz. Bu yerimiz yana bu tarafdan ko'rinishi. Buni zo'r tarafi yana ikkinchi qavat ham отдельный avtomatlar qo'yilgan. Bu yerimizda balkonimiz ham bor. Balkonimiz yana kafel urilgan. Ikkinchi joyimiz bu. Hozirgina o'tirasiz, сетка tashlab berib. Bu yerga bralar ham qo'yilgan. Hamma joy qulay. %100 pishgan karush bu, hurmatli obunachilar. Pishgan karush plita bilan bostirilgan. Joyini hech qanday defekti yo'q. Olgan odamga nasib etsin, lazzatli yashab, to'ylanib o'tirish nasib etsin. Narxına keladigan bo'lsak, 88 ming dollar deb turibdi mulk egasi. O'zingiz kelib savdolashib ustida olaverasiz. Bunda 80% bitgan ishi bo'lib turibdi, шпаклёвка dan chiqqan, отопление o'tib tayyor bo'lib turibdi. U 150 kvadrati, u 75 ming dollar deb turibdi. 100% pishgan karush. Pishgan karushdan so'ragan obunachilar uchun zo'r variant, hurmatli obunachilar. Keyingi videoda ko'rishguncha deymiz, sog' omon bo'ling. Подписаться qilmaganlar подписаться qilsin. Layk bosib unutmang, salomat bo'ling. Parvardigora shunday ajoyib fayzli xonadonlar, shunday izlab yurgan yaxshi odamlarga nasib etsin. Keyingi videoda ko'rishguncha.